Cihanşin, özümə söyləm. Kup sıkıya verməgin. Sən şu sıkı gəni biləm. Erin o dünyadan qaytıp gələrmədi. Özüm örgülüb gitti. Hey baba. Bu sekem siz qanday içeyim ben. Bollarım nama bolad. Dardım içimge sığmayabdı. Baba sığmayabdı. Bollarin kep kette bu se. Oğlan ağırlık senge çümüydü. Ne meyem derdik canım senin. Takdir peşana şu iken de. Rahmetli erim. İşte hem yakşı insan dedi. Şimdi ne maklamız? Peşanası şu yazılgen iken. Umur kıskı iken. Dert onu yendi. Şimdi yine. Bana şu oylarımızı bitirin. Uylandıramız, toy kılamız deyip arzu niyat kıp oturken bu dardı ulayı kayırdan yapıştı. Düşünmeyi kaldım, ama düşünmeyi kaldım. Buldu, kop sıkılır mıyken, yüreğimi sıkıvardı. Şu keçiğinde bulsa, mezeyin kaçıp bulsa, kesel bulsa inme bula da. Canım uzun mu, sarkı, sinem. Ha, oğlamdan utgeni ge, oltay buldu ya. Nakhut ki, konuk mesin. Buldu deyin de. Konuk iş. Kanat konuk ya opa. Bir umur, bir yastıkka boş koyu. Yakışı yapma kullanı bir ge ot kesip. Kim? Hacralıp kimse. Çıda olması kesin. Bu ağır dert opa. Başı gütüşken adam sıkıladı olasın. Başka adam kıskıl almaydı. Kıskılmasın hem. Düşmanım gemre o kurmayayım bana opa. Yüreğim sıkıvardı. Koy buna ki geplerini. Nema hama ya cimcet bolların korun muydu? Kettası işke ketken. Hiç kendisi okuştu. Ben yıkarım. Ben oza bir mesele bilen ki geldim. Nima meseleyi? Tinchlik. Ha, tinchlik. Tinchlik, lekin nima desam bo'lar ekan-a? Endi nima bo'lganda ham sen boshing ochiq ayolsan. Ertangdan bolalaring katta bo'ladi. Uyli joyli bo'ladi. Bola chaqali bo'lib, sen bilan ham ishi bo'lmay qoladi. Ana unda nima qilasan? Bir o'zing shoppayib qolasanmi? Ha? Shunga haligi bir ikki joydan senga og'iz solishayotgan edi. Haligi jon opa, seningiz bilan o'zingiz gaplashib ko'ring, og'iz solib ko'ring deb mendan so'rashgandi. Nima deysan? Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Hazırlaşıyapsın obamın bilen. Nemeyi hazırlaşarken ben? Ben sanki ciddi yapmam. Seni oylap. Seni geleceğini oylap yapmam. Senin canım. İrteki kar genindeki. Kıynelmekin diye yapma. Obam yenge hiç kim gereğmez. Benim iki de balam var. Menge şulanı uzi yetedi. Lekin. Yakşılar oylap kur canım senin. İrteğinde. Bolların uylanıp gitse, kim uyuyakını mı buladı? Onu da pişerim de barını kurum. Lekin, şimdi menge erkeremiz. Beni tahtayı söyledigen oğullarım var. Şu bollarımı barı geçiyor. Şulanı, rahatını korsam buldum, menge armanım yok. Ver bana. Can seni. Uylap kur. Hozir o'ylamasdan xato qilyapsan. Agar hammaga bolalaringda bo'lsa, ana bolalaring bilan men o'zim gaplashaman. Yo'q. Buni o'ylashga ham hojat yo'q. Men tushundim, opa. Qayta bu haqda gapirmayman. Lekin menga qara. Bir kun emas, bir kun qaraganingdan keyin pushaymon yemasang bo'lgan, jonim senim. Jonim kuyib ketyapti sen uchun. Uzun bir
Yaxşı oturursun ay. Bolam. Rahmat, yaxşıma. Haliki. Keçi akin neçi de geldi? Bilmadım ay. Kulak var mı? Nege bilmiysen? Akin yarım keçesi geçi koçada yürseyi sen bir malar okunu uğratsan mı? Oye. Akam yosh bolamas ku. Onu kadema oğlum. Sila aka ukasila. Ha ertaga mendan keyin bir-biringizni issiq sovug'ingizdan xabar olib turishingiz kerak. Sen bo'lsa akam qachon kelganini bilmayman deysan. Shu yaxshimi bola? Kechiring oy. Voy, ana akam keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi oğlum? Yaxshi oy. Rosa charchadim. Ishxonada ish ko'payib ketdi. Ovqat tayyor. Suzaymi? Seni kutib ovqatlanmay turgan edik. Nega kutasizlar, oyi? Necha marta aytganman sizlarga, men ofisda ovqatlanib kelaman deb. Oybek, sen oyimga yevoraylik desang bo'lmaydimi? Ne men gapirasiz? Men nima qildim? Ya menga gap qaytaryapsanmi? Hey, hey, hey. Bolalarim, bu nima ahvol? Meni ko'z oldimda tortishyapsizlarmi? Sizlarga bergan tarbiyam hali shumi? Kechiring oyi. Yaxshi. Demak, senga men pishirgan ovqatlar yoqmaydi. Bo'ldi, tushundim. Oyi, qo'ysangiz-chi? Yo'q, yo'q, tushundim. Bo'pti, xo'p. Men hozir kiyimlarimni almashtirib chiqay. Hammamiz birga ovqatlanamiz. Unda oshxonada kutamiz seni. Bo'la qol. Tez chiqaman. Oybek aka, shunaqa o'tiraveramizmi? Ha, nima qildingsan? Kiyim do'koniga olib boraman degandingiz. Chiroyli ko'ylak olib beraman degandingiz. To'g'ri va'da bergandim. Bo'lmasam yur ketdik. Xolagan kiyimingni tanlasang, olib beraman. Shoshmang. Sarson bo'lmasligi uchun internetdan qidirib ko'ramiz. Qaysi do'konda chiroyli kiyimlar bo'lsa, o'sha yerga boramiz. Qani bo'lmasa qarab ko'rchi. O'zi ko'ylak olib berishga puling bormi? Sen pulni o'ylama. O'zim to'layman. To'yga boraman degansan-ku. Chiroyli bittasini tanlasang, olib beraman. Voy, biram mehribonsiz, rahmat. Voy, mana bu ko'ylakni qarang. Rangi ham chiroyli ekan. Yoqdimi sizga? Ha, rostdan ham. Juda chiroyli ekan. Narxi qancha ekan? Qani bir ko'ring-chi. Voy, bu buncha qimmat? Qimmat ekanmi? Mayli, boshqasini ko'ramiz, kel. Mana bularni ko'ring, Oybek aka. Qarang, ham arzonroq ekan. Yo'q, buni suncha yoqmadi. Narigisini olamiz, qimmatrog'ini olamiz. Hozir. Shoshmay tur. Alo. Alo. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, onagina? Va alaykum assalom. Rahmat, bolam yaxshi. Tinchlikmi? Juda boshqacha so'rashyapsan. Ha, tinchlik. Meni sog'inib qolmadingizmi deb telefon qilayotgandim. Sog'indim, bolam. Juda ham sog'indim. Shu sizlar xursand bo'linglar deb mana mantiq qilyapman. O, zo'r-ku. Haligi oyi? Ha, o'g'lim, gapiraver. Men bir tanishim, o'rtog'im bilan bir do'konga bormoqchi edim. O'qishdan stipendiyamni olgandim. Shu bir ikkita narsa olib beraman deb o'rtog'imga maqtanib qo'ygandim-da. Xo'sh. Endi bo'lsa pulim yetmayapti. Ha, voy, bolami. Ha, u tanishing o'g'il bolami yo qiz bolami? Ha. Haliki qiz bolami deyman-a? Yo'q, oyi. Unaqa emas. Bo'ldi, bo'ldi, bolam. Hazillashdim-da. Seni tushundim. Kartamda pul bor edi. Hozir tashlab yuboraman. O'sha o'rtog'ingni oldida xijolat bo'lma deyman-da.
Oye. Nima oye? Rahmat oye. Katta rahmat. Bo'pti bolam. Qani, yurib ketdik. Ketdik? Ketdik. Ha, o'g'lim? Hamta. Onani ko'rganda assalomu alaykum deb o'tib ketmaydim, bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tinchlikmi? Nimaga kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Yo, mazing bo'lmayaptimi? Shamolab qolmadingmi ishqilib, bola? Tinchlik oyi, hech narsa bo'lgani yo'q. Nega asabiylashasan, bolam? Aytgancha mashinangni ovozi eshitilmadi? Yo'q, ko'chada qoldirdingmi? Oyi, akam mashinasini urib olibdi. Nima? Hoy, o'lmasa. Hoy, o'lmasa. Bola, o'zing hech narsa qilmadingmi? Ha? O'zing yaxshimisan? Aytgan mana bolam senga 1000 marta aytganman. Tez haydamagin deganman. Hech qating og'rimayaptimi, bolam? Oyi, bo'ldi-da endi yosh bolaman sizga. Menga hech narsa qilgani yo'q. Oddayman, mana sog'lomman. Endi qo'rqib ketdim-da, bolam. Mashinangiz qani, aka? Ustaxonadami? Ha, ustaxonada. Qachon tuzatib berar ekan? Sen ko'p aqllilik qilaverma. O'zim mashinamdan oldin urib olgan odamnikini to'g'rilab berishim kerak ekan. Birovni mashinasini urding. Ha. Qancha turar ekan uni tuzatish? Usta $700 deb hisoblab berdi. Jinni ursam, o'zi shu yetmay turdi menga. Shuncha puling bormi, o'g'lim? Oyi, uncha pul yo'q menda. Yaqinda dadamning ma'rakalarida bor pulimiz ketdi-ku. O'zingizni xabaringiz bor-ku. Yana puling bor deb so'rashingizni qarang. A pulim bo'lganda o'zim o'sha yerda hal qilib kelardim shu ishni, sizga aytmasdan. Mayli. Siqilma, bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xonamda biroz yiqib qo'yganlarim bor. Yetmaganiga mana shu ziragim beraman. Sotasan mana shuni. Oyi, shart emas. Men o'zim hammasini hal qilaman. Qarz olib bo'lsa to'layman o'shani. Qo'ying siz. Bola. Yo'q, bola. Qarz olmayman. Birovni mashinasiga zarar yetkazdingmi? Uni to'g'rilab berish kerak, bola. Faqat qarz olma, bola. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Pulku mayli. Lekin ziragingizni ololmayman. Nimaga ololmaysan? Hozir menga bu kerak emas. Hozir senga muhim shu. Hali ishlaringizga yurishib katta odam bo'lib ketsanglar, hali 10 martalab qaytarasan, bolam. Bundan ham zo'rlarni olib berasizlar. Albatta, oyi. Shaxsan o'zim olib beraman sizga. Akam bilmadim. Sen ko'p gapirma. Bu keng hali kichkinada Ulug'bek. Kichkinalik qoptimi? Bo'yini qarang buni. Bo'l. Buni o'sha. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen uyga kirib, kiyimlaringni almashtirib chiq. Biz oshxonada ovqat tayyorlab turamiz, bo'l. Yur qol. Voy bolam. Oz qoldi, uyimizga yetib olamiz. Nimaga qop ketyapsan? Ber, mazang bo'lmayaptimi? Yo'q, o'zim qo'y. Voy, xudoy. Oz yetib olamiz. Oybek. Oybek. Mazang bo'lmayaptimi? Voy, nima bo'ldi? Tur. Voy, o'lmasam yordam beringlar. Yordam beringlar. Oybek, tur bolam. Bola jonim, tur o'rningdan. Nima bo'ldi senga? Thank you.
Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldim. Ha, rahmat. Ancha kech qolib ketding. Ishlarim ko'payib ketdi. Men ishim bilasiz-ku. Uxlamadingizmi hali? Yo'q. Oybek yaxshimi? Yotibdi. Dorilarni ichirgandim. Uxlab qoldi. Oybek uxlayotgan ekan. Siz ham dam olsangiz bo'lardi. Bolamni joni azobda. Ko'zimga uyqu kelarmidi? Qana qilib uxlayman? Oyi. Axir necha kundan beri dam olganingiz yo'q. Bunaqada o'zingiz ham charchab qolasiz. O'zingizni ko'p ham urintirmang. Kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Dam oling. Sen mendan xotiramagin. Men uchun ukang tuzalib ketsa bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Avval tuzalsin, keyin bemalol dam olaman. Oyi, axir bu jiddiy narsa emas-ku. Ukam ko'richakni boshdan o'tkazdi. Bu ko'pchilikda uchraydigan holat. Buncha siqilasiz. Ay, buncha siqilasiz desam bo'ladi. Bilmaysan-da. Mana ko'rasiz. Oybek 3-4 kunda otdek bo'lib ketadi. Xavotir olmang, xo'pmi? Ilohim tuzalib ketsin. Tezda oyoqqa turib ketsin bolam. Oynaqoy ukamga qarayman deb ovqat ham yemagandirsiz. Shunaqami? Ovqat yegim kelmayapti bolam. Hech bo'lmasa choy ichdingizmi? Choy olib keberaymi? Oybek jonim. Necha soatdan beri suv ichgani yo'q. Meni tomog'imda narsa o'tarmidi bolam. Ey oyi, hamma narsaga vahima qilaverasiz-da. Hammayla, o'zingiz bilasiz. Ovqatlanasan bolam, tayyorlab bering. Yo'q, meni qornim to'q. Kirib dam olaman. Siz ham kirib dam olsangiz bo'lardi. Voy bolalarim, voy bolalarim. Hazillaring ham bormisin? Mana, men sizga nima degandim? 3-4 kunda tuzaladi deganmidim? Mana, otdek bo'lib ketdi. Shukr. Shukr. Oldingidan ham yaxshi hozir, to'g'rimi? To'g'ri. Gapir. Siz bo'lsa siqilib yuruvdingiz. Shu ayollarni tushunmayman-da. Aka, nima oyimni bilmaysizmi? Yoshligimizda ham sal biror joyimiz og'risa, o'rab, chirmab, qalin kiyintirib, dorilarni berib, tepamizda ovqat yemay o'tirardilar. Va xuddi shunday bo'ldi-da yana. Tarix takrorlanadi deyshadi-ku. Ey bolalarim. Sizlar barmog'ingizga tikan kirsa, meni butun vujudim og'riydi. Ertaga o'zingizlar ham ota-ona bo'lsanglar, ko'raman. Qanaq qilib bolalaringiz uchun jon kuydirishingizlarni. Farzand qanaqa aziz ekanligini balki o'shanda tushunarsizlar. Lekin men aniq bilaman. Sizga dadamga o'xshagan vahimakash ota bo'lmayman. Ha, oldin akamni ko'raylik oy, qanaqa ota bo'lishlarini. Men esa sal keyin o'ylab ko'raman. Ilohim o'sha kunlarga yetkizsin bolam. Ha, ikkinchi. Ulug'bek. Yoshing ham o'tib ketyapti bolam. Qachon uylanasan? Bu uyimizga kelin kelsin. To'yingni ko'ray. Undan keyin nevaralarimni bag'rimga bosib, o'ynatib o'tiray ular bilan. Axir men bu kunlarni qachondan buyon orzu qilaman. Oyi, uylanish haqida gapirmang. O'zimni zo'rg'a boqyapman-u. Xotinni qanaqa qilib boqaman? Tush, lak, krem degandek-a? Bu nima degani o'g'lim? Rizqini Xudo beradi. Uni ustiga umringni faqat ish, uy deb o'tkazishing kerak emas, bolam. Oila qurishing kerak. Oyim to'g'ri aytibdilar aka. Bo'lmasa navbatni mana menga bering. O'zim uylanib qo'ya qolaman. Voy o'zimishim takam, o'zimishim takam. O'zi kichkina farzandlar shustri bo'ladi deyshardi.
Şu gap doğru şekilli. Ha? Üylenemem de gel. Ne masan aytasan? Hazır ki yaşlı bala. Bo'pti. Sizlar aka-uka birga gaplashib o'tiring. Xo'pmi? Men quymoq pishirib beraym. Ishxonangizga ham olib ketasizlar. Ha bolalarim. Oyi. Ha? Nima kulasan? Maktabdagi birinchi sinf bolasiga o'xshab, onasi pishirib bergan narsalarni yeb o'tirishimiz qoluvdi. Qo'ysangiz choyi. Kursdoshlarim ko'rsa nima deydi? Buni nimasi uyat ekan toba. O'sha kursdoshlaringni uyda onasi ovqat pishirib beradi. Yemaydimi? Ha, albatta yeydi. Ha, unda nega? O'sha ovqatlarni yoniga solib bersa, o'qishiga olib ketsa uyat bo'larkan? Oyi, baribir kulgilaydi. Hozir zamon boshqacha. Ko'cha to'la restoran, kafe bo'lsa, kim och qopti hozirgi zamonda? Hech kim uydan ovqat tashimaydi. Hoba, mana olifta bolalarim. Ha, bo'pti. Olib ketmasanglar, olib ketmanglar. Pishirib beraman, hozir yeb olasizlar. Bo'ptimi? Nima qiling? Ay, oliftalar. Oboybekjon ey. Kasalman deb yotib olding, ha? O'zingizchi. O'tgan safar bir oy yotib olgansiz. Unda oyog'im sindirib oldi. Bir oy sho'rva tashiganman balnitsaga. Nimaga qochib yuribsan? Bir oyda qaytaraman deb lafz qilganding. Qo'ng'iroq qilsam, qo'ng'iroqlarimga javob bermaysan. O'zing ham qo'ng'iroq qilib, mana bunoq qilib yubording-da. Ammo ishda bo'lsam, qanaqa qilib ko'taraman? Nega do'q qilasan? Mana bekorchilikdan senga qo'ng'iroq qilayotganim yo'q. Nima, mana boshqa ishim yo'qmi? Qarzingni qachon qaytarasan? Shundan gapir. Hozir ortiqcha bir tiyin pulim yo'q. Tushunyapsanmi? Ha, 1000 marta aytdim-ku senga. Puling yo'qligi mani muammoyim emas. Buni qarz olishdan oldin o'ylash kerak edi. Xo'p, muncha siquvga olasan. Ha, beraman o'sha pulingni. Qochib ketyapmanmi? Na muncha? Qachon berasan? Bir oyda qaytaraman deb olganding. 6 oy bo'ldi-ku. Nima, qo'l bilan berib, oyoq bilan olamanmi? Ey, baraka topkur, beraman deyapman-ku. Shoshmay tur, qo'limga pul tushsin. Bu ahvolda uyinga boraman menda qarz so'rab. Borsang boraver. Uyimda ham bir so'm topolmaysan. O'zichi hozir ishlarim yurishmay turibdi. Sen ham dard ustiga chiqqon bo'lmagin. Qayoqqa? Hali shunaqa gaplashamiz hali. Ko'rasan menda. Hajga deb yig'ib qo'ygan pulim kamayib qolibdi. Ro'zg'orga deb ketib qolyapti. Yog'am tugabdi. Bolalarga aytsam og'ir bo'lishadimi deyman. O'zim do'kondan yugurib borib olib kelarman. Bu ahvolda umrim yetarmikan shuncha pulni yig'ishga? Menga ham ana shunday joylarga borish nasib qilarmikan?
rahmatli erim bilan birga borishni orzu qilardik. Nasib qilmagan ekan. Ammo oldin bolalarni uylantirishim kerak. Ha, oldin to'y qilishim kerak. Kelin tushirib olsam, keyin borarman hajga. Hali zamon kelib qolsa kerak. Choy quyib turay, keyin birga ovqatlanarmiz. Sizga bugun kerakmi-da bola? Assalomu alaykum xola. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Ha, menga mana shu yerda yashaydigan Ulug'bek kerak. Ulug'bekni kimi bo'lasiz? Unda nima ishingiz bor edi? O'zi bilan shaxsiy ishim bor edi. O'zi shu yerda turadimi? Adashmadimmi? Adashmadingiz. Ulug'bek shu yerda turadi. Ha, men uni onasiman. Tinchlikmi? A, yo'q, onasimisiz? Ha, nima ishingiz bor edi? Uyga chekibsiz. Bilasizmi xola? Aytishga majburman. Ulug'bek ancha oldin mandan qarz olgandi. Bir oyda qaytaraman deb lavz qilgandi. Mana 6 oydan oshdi, hali daragi yo'q. Bilaman, hozir hech kimda ortiqcha pul yo'q, lekin meni ham to'g'ri tushuning. Kam bo'lganda ham mayli edi. Kechib yuborardim, lekin o'zim ham kechib yuboradigan sharoitda emasman. Qarz? Nimaga qarz olgandi, xabaringiz bormi? Aniqini bilmadim xola. Qo'ng'iroq qilsam, nomerimni bloklab qo'yibdi. Oxir uyga kelishga majbur bo'ldim. Mendan xafa bo'lmang. Qancha olgandi sizdan? 1000 dollardi. Voy sho'rim. Qachon bu bolani aqli kiradi? Hozir bolam kutib turing, xo'p? Xo'p, bo'ldi. Sanab oling bol. Hammasi joyida. Salomat bo'ling xolajon. Keldingmi? Ha, keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi aka? O'qishing tugashi bilan tez ishxonamga kel deb qo'ng'iroq qildingiz. Ha, tinchlik. Qisqasi, boshlig'imiz meni lavozimimni ko'tarmoqchi ekan. O'o, rostdanmi? Mana yengilik. Ha, rost. Shunga hamkasblar uchun bitta chiroyli o'tirish qilib bersammi, deyapman. O'zimni hisobimdan. Nima deysan? Bo'ldi aka, zo'r bo'lardi. Yaxshi. Men shuning uchun bitta chiroyli joy topib qo'yganman. Hozir sen bilan ikkalamiz borib, joyni gaplashib, stolani tayyor qilib qo'yamiz. Sen menga qarashib yuborasan. Ham kasblarim kechroq borishadi. Ha, bugun bo'lmasa bayram bo'larganda, aka. Ha, ukam, bayram bo'ladi. Bir dam olaylik. Odam ishlayverib rosa charchadik-ku. Ha, o'tirishda qizlar ham bo'ladimi? Nima? Qizlar bilan senda nima ishing bor? Ha? Hali yoshlik qilasan bunaqa narsalarga. Xo'p aka, hazillashdim-ku. Ha, oyimga aytib qo'yamizmi? Bilmadim. Oyimga aytsak, darrov vohima qiladilar. Qachon kelasizlar, ichmadingmi, chekmadingmi deb ming marta qo'ng'iroq qiladilar. To'g'ri. Unda indamay qo'yaveramiz. Sal kechib qolsak qopmizda. Qani unda ketdik.
Hayot yurtdik yana bo'ladi. Na Ulug'bekdan, na Oybekdan darak bor. Ishqim tinchlik bo'lsin. Kel. Ehtiyot bo'lib chiqing zinadan. Assalomu alaykum onaginam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerda yurdingiz shu paytgacha? Bu nima ahvol? Oybek. Akangga nima bo'ldi? Oy, xotiramay. Akam bilan birga edik. Ha, ishxonalarga bazm tashkil qilib berdik. Shunga salgina kech qoldik-da, oy. Sal kech qoldik deyapsanmi? Ke uyalmasdan-a? Axir tong otyapti-ku. Yo, xo'p. Shuni qo'ng'iroq qilib ogohlantirib qo'ysa bo'ladi-ku. Ikkalangim telefonni ko'tarmadik. Men bu yerda hozir olib bo'ldim-ku. Yana o'ylaysizmi hech? Oyya, bo'ldi-da endi. Shunaqa urushasiz deb aytmagandik. Baribir urushyapsiz. Shuncha ziyofatda mazza qilib kelganimizni bir tin qilyapsiz-da, oyya. Nima keragi bor? Sen o'zi nimaga bu ahvoldasan? Ichdingmi? Yo'q, oyya. İçkanım yok. Ulaya ver. Oybek. Biroz içti loyi. Hamkasblari qo'ymadi. Yo'q desalar ham qo'yishmadi-da. Lekin men bir qultum ham ichmadim oyi. Rost. Sen adam bo'lib qutmagan. Oybek. Shu ahvolda uyga kirib kelishga uyalmading. O'sha ulgur aroqni ichishdan oldin. Onamni oldiga qanday ko'rinishda boraman deb hech bir o'ylamading. Oyi, men ichgan bo'zaman birovga zararim tegmadi. Tinchgina uyga keldim-ku. Ha, bu boshlanish. Agar shu ketishda ketaversang, bu aroq sani akulaysan. Yaxshi ish qilibsan. Dadang rahmatlini biror marta ichib kelganlarini ko'rganmisan? Yo'q, ko'rmagansan. Chunki rahmatli dadang bir marta ham aroqni og'ziga olmagan. Lekin sen ahvoling mana. Sen kimga o'xshading? Oyi, endi hadeb urushavermang. Men ham gap katta bo'lib qoldim. Xuddi yosh bolani urishgandek urishasiz, ha, oyi? Men bu yerda ne xayollarga borib senlarni kutib o'tirsam-u? Senlarni qilgan ishingni qara.
bo'lib kutmagan. Oyimizdan xafa bo'lishibdi. Ha. Menimcha bu safar qattiq xafa bo'ldi. Lekin biz biror ayb qilmagan bo'lsak. To'g'ri. Endi arazlab olar kanlarda sal narsaga. Shunda zo'r ziyofatdan keyin kayfiyati bir xil qildiladi. Bir ikki kun demasak o'zlari kelib qoladilar. Mayli, men ham unda xonamga kirdim. Uxlayman. Ya, uzun, uzun. Esindami? Men senga nima degandim? Ey, bolalaring katta bo'lganda sen malol kelasan ularga. Shuning uchun ham birortasiga turmushga chiqqin degandim jon kuydirib. Sen nima deding? Oyoq tirab turib olding. Mana endi. Ey, boshida shunaqa bo'lishini men bilgandim. Shuning uchun ham senga shuni taklif qilgandim. Opa, qo'ying shu gaplarni. Men bolalarimni urishsam, tergisam, ularga yaxshi bo'lishi uchun tergiyman. Otasiz tarbiyasi buzilmasin deb urishaman, opa. Ular bo'lsa buni yoqtirishmaydi. Men kuni bilan bolalarim kelsa birga ovqatlanamiz deb tomog'imda hech narsa o'tmasdan ularni kutib o'tirsam-u, ular bo'lsa bazmi chamchit qilib toy saharda kelib o'tiribdi. Yetmaganiga mast ahvolda kirib kelganiga juda ham jahlim chiqdi. Opa. Mening gaplarimga keyingi vaqtda umuman quloq solmay qo'yishdi. Ota-onalar farzandini o'ylaydi, to'g'rimi? Nimaga bolalar ota-onasini o'ylamasligini? Axir farzandlarim meni hayotimni mazmuni bo'lsa. Ularni har bir aytgan gaplari ko'nglimga og'ir botayotgan nahotki ular bilmasa. Nahotki ular buni tushunib yetmasa, opa. Eh, senim, senim jonim. Yolg'iz boshingga shuncha tashvishmi? Ayting, opa. Qaysi ona farzandiga yomonlikni ravo ko'radi? Nahotki ularni bir og'iz shirin so'ziga biz muhtoj bo'layotganimizni ular tushunib yetmasa, farzandlarimiz bizning hayotimizning mazmuni bo'lsa. Kulishsa, mazza qilib kulamiz. Dard chaysa, dardiga darmon bo'lsin deb duola qilamiz, birga dard chekamiz. Lekin ular buni tushunib yetmasa, dard ustiga yana onasini xafa qilsa, bunaqa ahvolda kirib kelsa, buni qanday tushunish mumkin, opa? Siqilma, senim. Jon, senim, siqilmagin. Mana ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bilmadim, opa, bilmadim. Menga qara. Mani xayolimga bir fikr keldi. Qanaqa fikr? Bugun men seni o'zim bilan olib ketaman. Tushundingmi? Qayerga olib ketasiz, opa? Qayerga bo'lardi? Uyimga-da. Endi o'g'illaring sensiz bir yashab ko'rsin. Ana o'shanda zora sening qadringga yetishsa. Yo'q, ey opa. Men keta olmayman ularga. Nonushtasini, tushligini, kechki ovqatini qilib berishim kerak. Ular qanaqa qilishadi? Ha, uni ustiga kirlari. Ikkalasi ham dazmollangan kiyim kiyishadi. Yo'q, men ketib qolsam ular qiynalishadi.
Bizga aynan shunisi kerak. Gapni ko'p ko'paytirma, bor narsalaringni yig'ishtirib ketamiz. Opa, hazil qilmang unaqa. Hazillashayotganim yo'q. Hamma narsalaringni yig'ishtirgan, turib ketdik. Oy, opa, uni qila olmayman. Bo'ldi. 10 kun bizantida turasan, tushundingmi? Qani bo'laqo vaqtim yo'q. Bo'llarimchi. Ey, yur. Bo'laqo, bo'laqo jonim. Sen uzunmu, uzunmu jon. Oye. Bizdan hali ham xafamisiz, oye? Oye. Men kiryapman, oye. Oybek? Oybek? Ha aka? Oyim xonalarga kirsam yo'q ekanlar. Sen ko'rmadingmi? Yo'q. Men ham o'qishdan kelganimdan beri ko'rganim yo'q oyimni. Tovba. Qayoqqa ketishlar mumkin? Birorta qo'shninikka chiqqandirlar-da. Balkim. Oyim ovqat qilgan bo'lsa kerak. Bugun tushlik qilishga ham vaqtim bo'lmadi. Qornim och. Sen ovqat suzib tur, men kelmaram almashtirib chiqaman. Nega men ovqat suzar ekanman? Meni qornim to'q, o'zingiz suzing. Sen bola yana eski qilig'ing boshladingmi? Va? O'zi oyim bo'lganlarda ikkalamiz ham gap eshitardik. Bor oshxonaga. O'sha kuni oyim xafa bo'lib qoldilar-da. Aka? Hozir. Nima deysan? Oyim ovqat qilib ketmadilar. Mana, qozon bo'mbo'sh. Uf. Qorin ochida shu yetmay turdi. Aka, sezyapsizmi? Oyim bo'lmasa-la u ham quvlab qolar ekan. Sezdim. Qani kesirlarchi? Biror nima pishirib berardilar. Xo'p, xo'p. Tushundim. Demak, oyim sizlarnikida ham yo'q-la, ha? Xo'p, rahmat. Ha, aka. Nima bo'ldi? Yo'q. Asilo panikida ham yo'q ekanlar. Qayoqqa ketgan bo'lishlari mumkin, ha, ogohlantirmasdan. Hech unaqa odatlari yo'q edi-ku oyimni. Hayronman. Meni ham boshim qotdi. 3 kundan beri ko'chada ovqatlanaverib men ham jonimga tegdi. Qiziq. Oyim qayerda bo'lishlari mumkin, ha? Men xavotirlana boshladim. Menimcha oyim bizdan arizlab ketib qolganlar. Qayerda bo'lishlari mumkin? Men xavotir ola boshladim. Alo, assalomu alaykum, tog'a. Men Ulug'bekman. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Haligi tog'a, oyim sizlarnikida emasmi? Xo'p, xo'p, tushundim, rahmat. Ha, aka. Nima bo'ldi? Yo'qlar.
Menimcha oyim bizdan arizlab ketib qolganlar. Oye? Oyjon? Oye, qayerda yuribsiz? Siz sog'inib ketdingiz-ku. Odamni xavotirga qo'ydingiz, oye? Oyjon. Sog'inib ketdim. Qayerda edingiz? Shunaqa. Oyilarni sog'inib qoldinglarmi? Xola, bu qanaqasi? Sizga qo'ng'iroq qilganimda oying biznikida emas degandingiz-ku. Ha. Shunaqa degandim. Men onasiz bir yashab ko'ringlar. Onanglarni qadriga yetinglar degandim. Ana, shunchun ham oyinglarni olib ketganman. Xo'sh, qalay? Aslida oyinglarni 10 kun olib qo'ymoqchi edim. Lekin oyin zo'rg'a 3 kun turdi-ya. Voy bolalarim, men siz nima qiladi? Men unga kerakman deb qo'yardi, qo'ymay. Mana, yana qaytib keldim. Oye, mehribonim o'zim. Bizni kechiring. Esi yo'q bolalaringizni kechiring. Oye, siz qadringizga yetmaganimiz uchun bizni kechiring. Endi doim aytganingizni qilamiz. Nima desangiz shu bo'ladi, oye. Bizni kechiring. Bolalarim o'zimni. Men sizlarni allaqachon kechirib bo'lganman. Mehribonim. Oy canım. Keling. O'zim o'rgirib ketdi, bolajonlar. Qani, uyga yuringlar.